No, dostum. Men sizga achindim xolos. Qiynalib ketasiz yaxshi kunimda. Men esa xijolat qilaman bir oz. Sizni duo qilib tolgan qo'limda. Nishob tik yurganim siz uchun alam mayli. Shod bo'lsangiz qulay beraman. Siz menga yomonlik istasangiz ham men sizga shodliklar tilay beraman. Baxtimdan og'risa biror yeringiz, ichimda dardim ko'p. Ko'p siqmang yurak. Menga qayg'u kelsa o'ynab yuringsiz, ko'ningiz to'lsa bas. Menga shu kerak. Bir kam dunyo derlar, hech but bo'lmagan nachora, yashashda aytamiz davom. Olsin ki, yurib tavba qilmagan men nodon mehrga tashnaman hamon. Shishadek chilparchin singanlarim bor, butun yerlarimga qilmangiz tani. Sizga tirikligim yetqazsa ozor, ming bor parchalanib beraman yana. Malomat toshlari bo'lsa jon qadar, iymonli qalblarni aylayman vatan. Andisha qilaman bo'lsangiz agar, siz bor dunyolarda tirikligimdan.